Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari. Mana bugun 24-sentyabr hafta kuniga yakshanba. Hammangizga dam olish kunlari maroqli bo'lsin. Biz sizlarga Farg'ona viloyati Beshariq tumani yangi qishloqdan yangi buqalar. Mana shu yerda 4 ta angus, 3 ta shvetimiz. 3 ta boqma va 4 ta ana qassobagalar uchun semiz buqalarimiz bor. Shularni qo'ldan kelgancha narx-navosini tanishtirib beramiz. Birinchi bularni qanaqa boqqan, shu haqida ham suhbatlashib ketamiz. Yildirjon aka, omonmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Akamiz mana buqalarni olgan, anchadan boqyapti ekan. Hozir ratsioni haqida ozgina tushuncha berib ketamiz. Keyin narx-navolarni to'xtalamiz aka. Dehqonchilik, ha? Dehqonchilik. Nimalar berib boqyapsiz? Nech mahal rejimda boqyapsiz? 3 mahal yetdimi aka? 2 mahal yemaydi, 1 mahal abetda o'tiydi shu. Rejim 3 mahallik rejimda. Endi hozir silos beryapsizmi? Abetda silos edi. Abetda silos. Birinchi ertalab nima beryapsiz? Ertalabda paxta, kunjara. Ani mashinalar ko'rsataylikchi. Mana paxtadan beryapsizmi? Bularda kilasi bormi? O'lchanib berilyaptimi yoki? Yo, bular kilolar o'lchab beriladi. Qanchadan berasiz endi har bittasiga? Har bittasi 2,5 kun 3 kunadan yeydi. 3 kunadan. Mana shu katta buqalar. Har bittasi 3 kilodan paxta, 1 kilodan kepak, 1 kilodan kunjara yeydi. 1 kilo kepak, 1 kilo kunjara. Bir mahalliga ertalabga. Yem degandan keyin nima berasiz? Hech bo'lmaydi, yotadi shu. Yem deydi, yotadi. Bo'ldi. Abetda silos edi. Sug'orib, sug'orib silos solib qo'yasiz. Mana mana shu siloslarni ustiga birini sepib berasizmi? Kepak, ha? Mana ishtahalari zo'r ekan, Alloh xolasa. Jonivorlar yeyishini qarang. Kechki paytga? Kechki paytga shu paxta yedik, yotar paytga ozgina-ozgina somon beraman. Somon. Kechki payt sug'orasizmi? Yo'q, kechki payt sug'ormayman. A bitta bir mahal. Bir mahal sug'oraman. O'zi ham 6 paqirdan ichsa kerak? Ha, 6 paqirdan ichadi. 24 paqircha. 24 paqir. Ekkam yo'q. Mana yeb ichlarini ko'ring, Xudo xolasa. Beton yemaydi ekan-da u jonivorlar. Beton qoladi. Ammo hamma narsani yeydi ekan. Jonivor ko'z tegmasin. Hamma xonadonda bo'lsin. Bir orqa tarafidan ko'rsatamiz. Oltin. Ana voykanda bir. Ha. Oltin ko'rsataydi. Bizga mana shu og'ildi. Anosi yaxshi ko'rsatishga imkoniyat bermayapti. Mana shvet. Kurashchining yordami shvet? Shvetda kurash bor, ha. Mana shvetda kurashchi bor ekan. Angusordachi? Ularda uchovida yo'q, mana da bor, bitta bunda. Bitta shunda bor, ha? Kuragi yo'q qolgan. Mana uda ham kurashchi bor ekan. Shvetda ham kurashchi bor ekan. Bunichi to'qol yo'q ekan-a? Kurashchi bor. Bormi? Bor. Jingalagidan ekan-da bu, ha? Javob. Endi bularni mabodo kelishib qolinsa, Xudo xolasa, dastavkasini nima qilamiz aka? Dastavkasini kelishamiz aka. Endi o'zimda mashina yo'q-da, bo'lsa. Ha, sizda mashina yo'q. Kelishiraveradi dastavkasi. Muammo bo'lsa? Muammo. Endi bu yerda nechkilardan nechkilargacha buqalar bor? Taxmin bo'ladi, ha? Buqalardan 700 kilogacha mol bor aka. Buqalar, ha? Qanchadan boqyapsiz? 1,5 oy bo'ldi. 1,5 oy? 2 oy ham bo'ldi, faqat. 2 oy. Yo, o'zi buqa boqish qanchadan boshlagansiz? 5 yil bo'ldimi, 10 yildanmi? 2 yil bo'ldi. 2 yildanmi? 2 yildan buqa boqyapman. Endi hozir bu yerda shvetdan ham, angusdan ham bor ekan. Effekt qanday? Qaysiniki zo'r? Ekalarsa, faqat bir xil ekan aka menga. O'zgarish, ha? O'zgarish. Angus jindiy nisbatan kuchliroq bo'ladi. Tez, ha? Tez. Mana buqani qarang. Havas qilganlar. Like bosib qo'yamiz, chorvada gruppalar bo'lsa tarqatib qo'yamiz. Bularni yana boqsangiz tonnaga yetadi degan ekan, ha? Hali tonnaga boradi. Yana bor ekan. Kuniga 2,5 kilo, 3 kilo ham bo'lgan. Endi 3 kilo desak odamlar yo'q bo'lishi mumkin emas edi, lekin 2,5 kilo tiniq qo'ysa kerak. 5 kilogacha oladi deydi. 5 kilogacha sevmayman. Men o'zim tortib tekshirib ko'rganim 1 kilo 900 boqmalari bor. Mana bunaqa 400 kilo. Endi chiyorishga kelganlar 400 kilolari 1 kilo 900 dan qo'shganini taroza tortib ko'rganman-da. Endi hali qolganlarini ko'rmaganman. O'zimda tajribamda aytayapman-da 1 kilo 900 qo'sha.
Bunun da kattaları 2,5 kilo koşardı deyip sıkmatlaşıyordu şimdi. Gel yok. İşleri zor. Umumdan gel yok. Vallahi. Tuhumda ornası az yine var eken de. Gel yok. Hemen kursatı koyalım. Bana var. Dümmüze var. Ha? Kaça kop gitti. Hayır. Sal haliga kaltaroq ekanu, o'tasemiz ekan. Mana ular o'zi ancha yetib qopdi. Endi bularni pulini nima qilamiz? Ayoqbek aytamizmi, kilaga aytamizmi? Xolagan, xolasa ayoqbek, xolasa tarozga ham qo'yib yuboramiz. Pullarni aytingchi, endi necha puldan necha pulgacha aytamiz? Taroziga 43 mingdan deyapman aka. Mana ularda Angus'larda. Shvedlarga necha pul deyapsiz? Şivetlere 42'den yürü verir. 42'den. Şivetlere bakmada sal geliştirir seni. Geliştirir. Bu bir soruya geldi ayıbı yok. Min min şu verin. İkalası. Şimdi uyağı koyun. Valideyin ayıkları yine çürüp soğudalaşıp olur. Olur olsun, soğudalaşıp olur. 42'ye 41. Ne deyiz? Öz izle bana. Kel olsun, bu olur. Makul mu? Angus'larga 42 taroziga. Endi Ayoqbekga kesa ustida gaplashasak endi pulni. Chunki hozir muncha desa balki oshiq chiqar, balki kam chiqar. O'sha tarafini o'ylayapsan-da, bog'lar ekan. Hisob. 42 mingdan mana taroziga shvedlarni 41 dan. Narxlar xudo xolasa zo'r bo'ldi. Buyog'i yana kelib ustida gaplashib savdo qilib olinadi. Hammasi bo'yinda turadi degani. Kecha kuni bir ukamizga borib aytdik, Angus boqsam bo'yindan chiqib ketyapti dedi. Bu yer chiqib ketyapti, mana shu ekstra chiqib ketaveradi, o'sha nuqta solib qo'ydim. Nima qiyinchiliklar bor desam, Angus boqsam bo'yindan chiqib ketar ekan, ertalab tursak yo'q, bo'shalib ketaveradi. Mollar ichida suzib, to'polon bo'lib ketadi dedi. Yo'q, ammo bular bo'shalib ketadi, vaqtli suzishmaydi ham boshqa yo'l. Agaratga chiqadi, o'tga boradi. Yuvash, ha? Yuvash, o'ta yuvash. Beg'am bo'lsa kerak, ha? Faqat idiotlar gap yo'q. Hammaga nasib qilsin mana qarang. Orqasidan yaxshi ko'rinadi ekan. Endi shu bo'ylarini taxmin qilib qo'yamiz. Mana o'si 1.30 bordir, ha, kichkinasi. 1.30 ga yaqin bo'lsa kerak. Ha, mana shu. 1.30 deylik. 1.30 dan mana kattangisiz 1.40 gacha, aka. 40 xotirjam chiqsa kerak, ha? Bemalol chiqadi. Mana kelib ustida bemalol savdo qilib olinaveradi. Tarozi bormi tortgani? Tarozi yo'q, hamma yo'q bor. O'zingizda tarozi bor? Yo'q, mana tarozi. Qishloqda endi hali paxta punkti. Paxta punkti. Bo'ldi, mana shu yerda paxta punkti bor, katta. Shu yerga borib tortib olinaveradi. Tortilaveradi. Voy. Yuqsin, yuqsin ishlab qo'yik. Ha? Yuqsin, yuqsin. Hamma xonadonda bo'lsin mana. Yuqsin, yuqsin, sizlar ham bittadan like bosib qo'ysalaring. Bu havadan ham yo'qotdi. Aka. Havadan ham yo'qoldi hammaga. Mana shunday silagandek bo'lasizlar, like bossangiz. Xudo xolasa shvedlar 41 dan, ha? 41 dan. Kelishiladi. To'yga so'raganlar. To'ygacha yana boqib turaman. Noyabrda boshida to'y deganlar ham olib bemalol boqsangiz bo'ladi. Kelasiz mana, taroziga qo'yib olasiz. To'g'lab qo'ydim. Ana da qanasa yo'q. Xolagan payt kelaveradi, to'g'rimi? Kelishib ketsa, pulini berib ketsa, boqib ham beraveraman 20 kun. Iye. Ha. Bunaqasiga nima deysiz qarang? To'yga mana shu atroflardan bo'lsangiz, pulini sanab ketsangiz, uyingizda boqishga sharoit bo'lmasa, boqib ham beraveradi ekan. 20 kun. Dehqonlar mart bo'ladi-da. Ha? Gap yo'q ekan. Alloh barakasini bersin mana hamma xonadonda bo'lsa shunday qilar. Alloh xolasa kelaverasiz, manzilni qaytarib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Besharif tumani yangi qishloqdan yangi bo'qalar. Ha? Yangi Angus'lar. Endi o'zimizni bir prikolimiz bor edi-da. Aka Angus'ni qarang, Angus'ni degan. Mana Angus'ni qaranglar. Bog'olasa yetilibdi. Bemalol kelib savdolashib olaverasiz. Nomerni aytib qo'ying bo'yaga. 97lik aka. 97lik kodi bilan 415 415 67. Aha. 63. 67 63 Telegram, WhatsApp, Telegram, internet.
WhatsApp, Telegram. Telegram bor ekan, musofirda chiqadigan akalar bo'lsa, bemalol kelaverasiz. Mabodo turnimtaga soy berishga gaplashamizmi yo'qmi? Yo'q, shtir bo'lish kerak, soy bersak, shtir sanasa bo'ladi. Uning ham kelishaveradi. Bo'ldi. Alasam WhatsApp pul sanasa bo'laveradi. Turnimtaga ham shunday o'sha yerda soyib hisob. Bunisiga ham kelishaverar ekan. Bundaqasini endi nech pul bo'ladi unda? Yog' go'sht qanchadan bo'ladi? Kelishamizmi uni hisob kitob ko'rasiz. Hisob kitob ko'ramiz. Bo'ldi aka. Ishlar rivojini bersin, xudo xolasa, barakasini berib, yaxshi pullarga sotib olavering. Niyat qilganlar niyatiga to'g'risa mana. Oma, mana bu sharoitni o'ta go'zal qilib qo'yibsiz. Ventilyatorlarga qarang. Hozir ham yoqib qo'yasizmi, sovuq? Yo'q, bularga issiqlik qiladi. Ha. Salqin tursa yaxshiroq. Endi pashlamashalar quvishga ekanda asosan. Oma taylarni ham juda chotki qilib qo'yibsiz. Aplikalarda ular divanda yotganda yotar ekanda, ha. Bo'ldi aka. Xudo xolasa kelaverasiz. Videoni tugatgimiz kelmayapti endi. Vaqt chegaralangan, oliy hakam dedi-yu. Yana bir ko'rsatamiz-a, shu munosabat bilan xayrlashamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.